Buxoriy nima qilgan? O'shni qilish kerak. Bir kunda deydi, o'rtog'i aytadiki, esiga bir narsa kelib qolar ekan, kechasi turib yozib qo'yar ekan. Yotar ekan uxlab, yana bir narsa kelib qolib esiga yozib qo'yar ekan. Bir kecha sanasam 18 marta uyg'ondi degan. O'zi 4 soat uxlagan bo'lsa kerak, nari borsa, belini cho'zib. Shunda 18 marta uyg'ongan ekan. Uxlagan bo'ladimi shu odam? O'shunday bo'lsa Buxoriy chiqadi. Lekin biz xohlaganimizda yashab, aytaman, o'zimiz mazza qilib nonushta qilib, xohlaganda uyg'onib, xohlaganda turib, kechpayot oshni gumullatib urib, choyni aylantirib ichib o'tiradigan bo'lsak, bizdan Buxoriyni biz ham chiqmaydi ikki dunyoda. 50 yil o'qisak ham. Ularni qilgan ishini, ularni olgan manhajini, ularni qilgan ibodatni qilishimiz kerak. Shunda chiqadi. Kitoblar o'sha kitoblar. Lekin amal yo'q. Buxoriy mana Abu Ma'sharga aytganlarki shogirdlariga. Abu Ma'shar mendan rozi bo'lgin degan. Haqqini halol et. Nimaga taqsir? Shogird u. Bir kun men bir hadis aytuvdim. Sen zavqlanib ketib, kallalaringni qimillatib chayqalib qolding. Senga mundoq bir tabassum qilib qo'ydim, o'shanga dedilar. Hali so'z aytgani yo'q, so'kkani yo'q, haqorat qilgani yo'q. U zavq bilan band buni Buxoriyning tabassumini ko'rgani ham yo'q. Lekin Buxoriyning xavflari borki, bu odamni o'sha vaqtda kichkina sanab qo'ymadimmi lekin? Qimillaganiga kulgan paytimda, tabassum qilgan paytimda. Degan o'zining xavfi bor. Abu Ma'shar bilmagan uni. Alloh ko'rib turibdi-yu, muroqaba shu darajadada. Shunaqa muroqaba qiling, Buxoriy bo'lasiz. Lekin xohlaganini so'kib, xohlaganini gapirib, sunnat, sunnat deb yuradigan bo'lsak, biz Buxoriyni mingdan biri ham bo'la olmaymiz, chunki amal yo'q bizda. Hamma muammoimiz shu yerda. Buxoriy aytganlarki, men voyaga yetmasimdan turib g'ibat haromligini bilganman. O'shandan beri g'ibat qilmaganman. Umid qilamanki, Alloh taolo qiyomatda mendan g'ibat haqida savol bermaydi degan. Holbuki Buxoriyni ishi g'ibatni jarh ta'dil g'ibatni lozim qilib qo'yadi vaqti kelsa. Falonchi yolg'onchi, pistonchi rostgo'y, falonchi u pistonchi gunoh qilgan, pistonchi bu gunoh qilgan deb aytib chiqish kerak. Falonchining hadisini olib bo'lmaydi, nima desa u, chunki u mana gunoh qilgan deb aytish kerak. U shunaqa taxassus to'lib turib, g'ibat qilmaganman degan. Shuning uchun tarix kabirda tarakuhu deb qo'yadi xolos. Kazzob degan u. Tark qildilar deb qo'ygan. Kazzob demagan. Tilini ehtiyot qilganda. Biz rostgo'yni ham kazzob deymiz. Hali bitta odamni bid'at qilganiga isbotimiz yo'q. Bizning kallamizda u bid'at bo'lishi mumkin, u qilayotgan ish. Lekin u bid'atligiga bizda ilmiy isbot yo'q. Bid'atchi deymiz uni. Biz kazzobmiz. Qanaqa bizdan Buxoriy chiqdi? Buxoriy kazzobni kazzob demagan bo'lsa. Tilini ehtiyot qilib, tarakuhu. Tark qildilar deb qo'ygan. A shunday qilsangiz Buxoriy bo'lasiz. Shuning uchun Zamaxshariy aytganlarki, ha deganlar, ha. Men kechasi bilan uxlamasdan yozib chiqaman, sen kechasi bilan yonboshlab yotasan, keyin Zamaxshariy bo'lmoqchimisan sen degan. Bo'lmaysan sen degan. Ana shu hammasi shu mehnatda, amalda taqsimlanadi. O'sha hadis, o'sha hadis, o'sha oyat, o'sha oyat. O'sha fiqh, o'sha fiqh. Lekin bizda amal yo'q. Mushkulamiz shu yerda. Muroqabamiz yo'q.